Oh, marhamat qilsinlar. O'tiring, xonim. Bu ishni ertaga qo'ya turamiz. Qulog'im sizda. Bu qanday bedodlik? Qo'lingizdan yaxshi ko'rgan o'yinchog'ingizni olib ketishsa-ya? Oh, qanday ko'rgilik. Meni Bogi deyvering. Ha, Bogi, qiyin ahvolga tushdim. O'yinchoqlar makonidan endi ketay deb turganimda. Ana endi hammasidan xabardorsiz. Ha, endigina sotib olingan ayiqchani olib ketishsa-ya. Bu uyushgan jinoyatchilarning ishi. Uni albatta topaman, xonim. Salom, Bogi. Salom, Kroner. Menga ba'zi ma'lumotlar kerak. Agar jinoyatchini ismini bilmoqchi bo'lsang, yordam berishim mumkin, Bogi. Xizmat haqi qanchaligini bilasan-a? Avval ma'lumot, keyin mukofot. Bu kichkintoy poponni ishi, Bogi. Uni hamtovoqlari shu atrofda izg'ib yuruvdi.